Sağ ol. Ağaya duyduğuma şu. Ben niyet var şular o yapacak. Çetin denginiz kalmadı. Şu bağların yerden bundan destek açık. Chiroyli ko'z yoshlaringizdan o'zim o'ynayman Xudoyim. So'ngingiz. Qani bismillahir-rohmanir-rohim. Xudoyim hamisha shu uylarda to'ylar bo'lgan, yaxshi kunlar bo'lgan Xudoyim. Neki orzu umidlar bilan chetda yurib rizqlarni cho'plab yurgan bo'lsalar Xudoyim murod maqsadlarini yetib kelganlar. Amin. Aytaman shu 63 ga qadam qo'ydingiz, yana bir 63 ga qadam qo'yganingizdan yanimizda turgansiz Xudoyim. Bizlar ham Xudoyim. Ana shu aqtiqlarimiz, cho'lliqlarimiz, yo'qliklarni ko'rib o'tirasiz. Hamisha shu farzandlaringizni farzandlarim opasini akasini aytib birga, "Opa, boringizga shukr" deb birga. Xudoyim sizdan boringizga shukr deb butun umr aytib kulib o'ynab yurish nasib etgan. Yana bir marta aytaman, shu yuzingizdagi chiroyli kulgularingiz, tabassumlaringiz, shu chiroyli feelingiz, shu nodisam bo'ladi. Shu uydagi farishtalar hamisha hammasi uchib yurib, biz kelganda kulib o'ynab, kutib olib, uzatib birgaysizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Qaranglar, bizlar opamni avlodi